MMA assotsiatsiyasida, O'zbekiston MMA assotsiatsiyasida tarkibida bo'lasiz, lekin kim sifatida? Men lavozimga u narsaga intilayotganim yo'q. Men o'zimni shu sportga, sportchilarga bag'ishlashga ahd qildim. Oxirgi paytlarda o'zbek MMAchilari tushgan noxush vaziyatlar butun MMA haqidagi tushunchaga salbiy ta'sir qilgani va MMA bu jinoyatchilar sportimi degan insonlarga Qontoraev mana bunday javob berdi. Jinoyatchi bo'lish uchun faqat sportchi bo'lish kerak emas, jinoyatni har xil odam qiladi. Yilda bir, 10 yilda bir bitta odam ajali yetgan bo'lsa, u endi MMA'da yo boksda yo futbolda yurgan bo'lsa, u obязательно MMA jangchilari bular jinoyatchi degani emas. Va avvallari adashib ko'p xatolar qilgan bo'lishi mumkin degan sportchi boshdan kechirganini o'zi biladi va bunday qiyinchiliklarni boshqa hech kimga ravo ko'rmayman deya yoshlarga mana bunday maslahatlar berdi. Maslahatim mana organlarimiz bor bizani. Kirsin, ishlasin. Kuchini yurti uchun sarf qilsin. Endi toza ko'ngil bilan men bularga to'g'ri yo'nalish berishga harakat qilaman, chunki men o'zim ko'p adashib, shuna holatlarga hech kim kirib qolmasligini xohlayman. Assotsiatsiya prezidentimiz Otabek Umarovga katta rahmat, butun sportchilarimiz nomidan. Bizga o'zimizdan rahmatlanib, xudo xolisi bayroqni balanga ko'tarib, birinchiliklarni olib, shu orqali rahmatimizni aytamiz. O'zbekiston uchun, prezidentimiz uchun jonimizni beramiz, bayroqlarimizni balanga ko'tar